pulu yenge Lacetti sonra geldiler ya. Nexia'nın pulu ya. Lacetti'ni kursdanız. Yeli yani eski anmaz. Tikte eskilerini kursdik eski dediler. Bana yeli yenge roğa. Yani 2010 yılda işler çıkardım yine. Kraskelerin hatta değil. Kraskelerin hatta kanat da var. Kaç tamam? Ne, orka kanat da. Hayır, toza. Kogun joylar toza. Strashnik altı yok ulas. Korilachi, motoru qanaqa? Motoru yangi bo'lgan. Moyimaydi, xo'p. Metan propanmi? 4-chi pokolenie propan. Pokolenie propan. Nechtalik? 47, 48 talik. Ну, yop bo'yliga. Ochiramiz. Korilachi, 4-ta yangi balon. Balonlar yaxshi, xo'p. Hadoylari? Hadoylari zo'r. Salonni ko'rasizlar. Yangi naqa qilingan bo'lsa, sanerlar bor. Mana shu metanni ko'rsatib qo'yinglar, ochaman. Ochaman. Ha, yopilib qoldi, ochib yuborasiz. Video registratori bor ekan. Qarsa kistalar. Qancha yuryapti u to'ldirilganda? 60 km. 600 yil boradimi? Bo'ldi. Mexanika, trafik qancha ekan? 580. Xo'p. 507 ki hamma bor. Ham bor. Motor bermagansiz bo'ldimi? 5300 qilishdi. Nega bermadingiz? Beramiz. Naqdga 5.5 ga beriladi. Barterga, variantga bankga beraveramiz. Siz u Nexia 300ni 1400 bilan qo'yganimizda rosa telefon bo'ldimi keyin? Bo'ldi. Eng nimani zo'rini oldi deyapti internetda. Like eng birinchisi. Sha rosa ko'p naqa bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima deylik bunga? Bunga ham bank chiqarsak bo'ladimi? 1600-1700 bo'lsa qolganini bank beraveradi. 2000. Naqsanaganga 5.5 ga beriladi. 1600-1700 berganga chiqaveradi. Siz bank ham beraveradi. Nomeringiz? 94. 495 1415. Lacetti so'raga aka ukalar bittadan like bosib qo'yasizlar-da. Videoni biz boshlaymiz. 2009 yilda ishlab chiqarilgan kraskalarni aytasiz. Kraskalar Amerika juda bor. Ishlab olinora, udar yo'q. Nech foiz kraska? 40% bizdan bilmaymiz, o'zimiz olganimizda. Qancha bo'ldi olganingiz? 4 yil bo'ldi olganim. 4 yil bo'ldi. Bitta karnay zixirda xolos biz. Ha. Moyiyatni meyvatimi? Motor yangi. Yangi bo'lgan? Bu yurganlar. Yurgan, xo'p, yurgan qancha edi o'sha? Motor bo'lsa hozir endi farqi yo'q, prosta bilib qo'ygan yaxshi. 580 ming. 580 ming? Da motor qilgansizlar. O'zingiz qildingmi yo sizlarga? 1 yil bo'ldi, motor yangi qo'yildi. Yangi qo'yildimi? Qildirilmadi, yangi qo'yildi. Balonlar yaxshi, hadoylari yaxshimi? Ozmozning. Shumga bo'lgan ekan. Eshiklar. Xo'p, olinganda shumga bo'lgan ekan, tirichli emas, o'zlar nomlarda ekan. Ochildimi? Ochiq ekan. Bozor yuk ham chiqdi, ular. 100 so'mlik. Aha. Savol. Mashinada hozir nima chiqim bor? Hadoyga premiya qancha ketadi? 100 dollar atrofida ketadi. DT taxmin aytyapman. Mana o'sha Lacetti olib, Lacetti'ni hadoy qildirmaganman. Prosta taxmin aytdim. Mo'jalizga yaqin qilib aytsangiz, tezroq sotamiz. Qarangda, ko'pchilik mana bozorda mana savdo yo'q. Odam yo'q-ku, savdo yo'q. Bo'lganini ko'rganingiz yo'q. Men ham ko'rganman. Maqsad sotish bo'lgandan keyin mo'jaga yaqin qilib ayting, tezroq soting. Borisi, mashina pulishi 5700 ga bermadi. 5700 da tepasida gaplashiladi. 6.5 kami bor. Variantga. Variantga. Barterga. Yo'q, bizga naqd pul kerak. Assalomu alaykum. Akalar qalaysizlar? Ayomlar bilan. Tinchmisizlar? Charchamay? Fayzobodni qilichlari. Nomeringiz 91 589 0474. Qayerdan boshlaysiz? Qo'qon, Qo'laboy. Xo'p. 2015 3-chi pozitsiya. Petnolari qayerda bor? Petnolari qayerda? Qolgan joylari?
Mayda chuyda bor. 15 foiz beraymi? 15 foiz. Xo'p. Metani bor, abezi bor, 3-chi paysi bo'ladi. Konditsioner ishlayaptimi? Ishlayapti. Akkumulyatori yaxshi. Oldi suyli yaxshi butun. Mana yopib qo'ydim. Sababi bitta ikkitasi ochiq turibdi bu yegan ekan deyapti-da. Bozorda u ko'pchilik yopmaydi, shuni hisobini olmayapti. Xo'p. Balonlar yaxshi. Diskani qo'ygan ekansizlar. Qancha balon? Qadoy qanaqa? Qadoy motor qanaqa? Yurgani? Voy. 378 000 yurgan ekan. Pozitsiyani 3 deyishdi. Chixol yo'q, o'lik bor. Posantali temir metan. Pulun neç bildiyimiz aka? 87. Kami bor. Sakkizi pastada bir tane naqsan edik onda. Üstüde bir tane. Bermaganingiz bo'ldi? 8 yil. 8 ga bermadingiz. Variantga barterga nima qilasiz? Kelishdimi? Qancha bo'lim olgan? Shu bank to'lovlarimiz 6000 yuan, 5000. 3,5 ming puli borgan bank pul chiqarib beraveradi. U yog'ini gaplashasiz o'zingiz bilan. Barterga-chi? Barterga mashinalarga. Matiz, Nexia 1 2 sasenasiga qarab ketaveradi. Nomeringiz 94lik. To'rlik 394. 394 0623. 0623. 2020 21 ga 22. 21 ga 22. 2021 ga 22. Kraskalari toza, avtomat korobka 50 2000 yurgan. 50 2000 yurgan. Pakalina gaz. Ko'rsatamiz. Mayda chuyda chaqachoqlar yo'qmi? Umuman yo'q. Xo'p. Endi avtomat bo'lgandan keyin hamma narsasi bo'ladi. Pakalina gaz. Unoq propanmi, metanmi? Metan. Metan. Abezi, konditsioneri. Hamma ishlaydi. Go'zal. Balon. Yumshoq balon. 15 diskalar. Bozorda mashina tanlashda nimasiga ahamiyat beraylik deb ko'pchilik savol beryapti. Eng zo'r unaqalarni aytaman. Anularni ham ochib ko'rsangiz bo'ladi. Bu bir. Manularni ko'ringlar, kulch tegmagan bo'ladi. Kraska toza bo'lsa, hamnaqangi. Mana endi bu o'zini unaqasi bo'ladi. Qora chiqarsa oldi. Yurganini aytdik. Yo'q, shart emas. Zapas balonlar bor. Kraska toza deyildi. Obязательно mana buni ochinglar. Mashina olayotganlar. Mavinga agent kulich tekkan bo'ladi. Ko'ringlarchi. Yaxshi ekan bu. Joyda turibsiz. Nima ochilmagan. Demoqchi bo'lganim, atta-batta petnosi bo'ladigan bo'lsa, kraska toza deb berayotgan bo'lsa, agar petno bo'ladigan bo'lsa, mashinani olib, obrazesga olib borib, shundan tayyorlatadi. Kulich tekkan bo'ladi shunda. Pulini mo'jalizga yaqin qilib aytsangiz, tezroq sotamiz. Bermaganingiz bo'ldimi o'zi? 12 ga bermadim. 12. 12. Naqsaga berib yuboramizmi? 12 ni ko'rdim. 12 ustida xullas. 12 yarim. Pas 12 tepa. O'zisi ketadi. Variantga, barterga nima bo'ladi? Oldini yopib qo'yinglar aka. Telefon qildim o'sha kunda aytgan nima bo'ldi? 17 ni tepasi. Qanaqa mashinaga? Gentra Cobalt la 17 tepasida bo'lsa gaplashaveramiz. Variantga qarang. 8000 puli bor. 2 choyga so'rayapti. Berasizmi? Yo'q, 8000 emas, 10000 bo'lsa. 10000 bo'lsa gaplashaveramiz. Kam ketigini o'zingizlar gaplashasizlar. Nomeringiz? 91lik. 1lik. 140. 140. 844. 844. Qatta mashinasiz? Bu edi. Bu edi. Bola ko'ringlar, sizlarga Cobalt so'raganlarga 2014-yilda ishlab chiqarilgan 1 yevro. Krasiyasi qanaqa aka? Nuqalar, kapot, qanot. Kapot bilan qanotda bor. Qolgan joylar tozami? Ha, qolgan joy. 1 yevro dedingiz, abez bo'lmaydi, konditsioner bo'lmaydi bunda. Bitta ko'rsatamiz. Yurgani qancha mashinani? 260. Pulti bora? Pulti bora, uyda beraman. 260 ming bo'lsa, motor nima bo'lyapti? Yo'q, abez emas u. Yo'qligi uchun u. Yo'q, abez emas.
Primoy. Motor xadovi zo'r. Moyemaydi. Xadovi yaxshi. Balon yaxshi. Diskga qo'yilgan ekan-da. Diskga balon qo'yilgan. Archa balon. Xadovi yaxshi bo'lsa. Onlarni ham bir ko'ringlar. Chaqolpoliklar bor, 7 ta ko'rik polik bor ekan. Aka, bagajchi bosib yuboring, bitta ochib ko'rsatib qo'yaylik. Xullas, Cobalt so'raganlarga, Cobalt e'tiboringizga havola etamiz. Puntini beramiz. Ko'rsatib qo'yaveraylik ko'pchiligiga baribir. Oladigan odam yaxshilab ko'rib kelish yoki kelmaslikka ishonchi komil bo'lsa yaxshi. Pollari yaxshi zapas balon bor ekan. Hozir biratdan so'rab ko'ramiz, nech pul deyar ekan. Aka kelinchi endi, nech pul deyapsizmi? 8200 shu beramiz deb. Kelishtirib beramiz. Yaqinroq qolar. 8000 o'zingiz. O'tib berasiz. Barder bo'laveradi, Matizdan tepasiga, Nexia. 7.5 naga bo'ladimi? Nomini. Shunday gaplashiladi. Barterlarga qanaqa mashtim? Matizdan tepasiga. Matizdan tepasiga gaplashiladi. Xo'p, savol. Deydi 5000 puli bor. Pichimichi yetmaganiga, 1-2 oygacha so'rasa, beraveradi. Halol narsaga beraveradi. Bo'ldi. Halol narsa savdoga gaplashiladi. Dokument qanaqa? Muammo joyi yo'q. Savol, yana bitta savol. Mashina nima chiqim bor hozir? Chiqim yo'q, gaz qo'yish kerak shu. Nomeriz 90 91 692 0463. Yadimda 13. 3 ta detallar, ikkita arqa qanot, bitta eshikdi. Xo'p. Shu ichiga o'tmagan. Pozitsiya 3. Pozitsiya 3. Oldida ham bormi? Oldida krasiya. Oldida yo'q. Xo'p, yurgani 800. Ash yopib turing. Xardor ko'p, yopmadigi. Bu da 22 ming yurgan. Moy yaptimi yapti? Yo, yemaydi, hamma. Yemaydi. Balonlarni ko'ringlar. Yaxshi. Rosa ikkitalik bo'lib qoldi hammasi. Pozitsiyani 3 dedik, chixonlari, qo'linglari. Netani? Netam bor. Ochasmi? Men ko'rmadim ochadigan joyni shunga. Nari tomonda ekanda. Oching. Ye bu kichiroqmi? 80 talik ekanda. Orqalar ham butun hamma. Zapaslar yangi, yaxshi. 80 talik. Bu qancha yuradi to'ldirganingizda? Yo'q, bilmayman. 200 dan ancha og'ida yuradi. Tirichilik yo o'z nomingizda? O'zim opog'im nomi. Xo'p. Maqsad sotish. Mo'jarga yaqinroq qilib aytib, tezroq sotamiz. 8000 kelishamiz. Chi qimmat emasmi? Til o'g'lisi kelishamiz. Qani naqd sanaganga 7 laga bitadimi? 7 gacha bo'lsa bitadi. Ustularda pichimichiga gaplashsa. Variantga, barterga, naqdga nomer 88 lik. Xo'p. Horizon 7. Xo'p. 2333. Qatti mashinasiz? Shu 3 ko'prik. Savol, nima chiqimi bor? Chiqimi yo'q. Shu ayib, shu 3 ta detalda klassika bor shu. Bo'ldi, strashni emas? Yo'q, yo'q. 19-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt ko'rsatamiz. Mexanika. Mexanika. Pozitsiya? 2-pozitsiya. 2-pozitsiya. Kraskalari qanaqa deydi? Kraskasi toza, zavod holatda. Aha. Yurgani, yurgani ham kamroq shekilli ham o'ljaldi. 19000? 19000. 19000 yurgan. Benzinda shekilli? Benzinda. Benzin yopib qo'ygan men. Ochib yuradi. 19000 yurgan. Balonlar zavod o'ziniki. Barchi 11.5. Qarayga shunday ko'rsatib o'raylik. Turgan ekan nima shu? Orqasini ko'rsatmayman. Kraska toza deyildi. Xo'p, buni pulini 11.5 kami bor deyapti. Yaxshi yo'q-a? Bu yer zavod holatidagi. Avtomat ham turib turadi. Variantga barterga nima qilamiz? Naqdga sotamiz. Xohlasa bankdan pul chiqarib beraverasiz. Yo'q, gaplashilaveradi. Bu yerda 3000 atrofida puli borga bank pul beradi, to'g'rimi? 3600, rosa yili yangi bo'lsa 3600 atrofida nimasi borga beryapmiz. Nomer 91 lik. 90. 90 lik. 307. 307. 47. 47.